Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti mamlakatimiz iqtisodiyotining asosi hisoblangan qishloq va suv xo'jaligi hamda sohaga oid yo'nalishlar bo'yicha mutaxassislar tayyorlovchi oliy ta'lim muassasalaridan biri hisoblanadi. Barcha sohalar kabi qishloq xo'jaligini ham raqamlashtirish bugun jadal sur'atlarda amalga oshirilmoqda. Bu esa sohadagi yangiliklarni, o'ziga xos ixtirolar u yoshlarning ishlanmalarini amalga oshirishni talab etadi. Bugungi ko'rsatuvimizda ham institutning bir nechta ixtirochi yoshlari va ularning ishlari bilan yaqindan tanishamiz. Pandemiya davrida barcha bino inshootlarining kirish joyida harorat o'lchash, bir martalik vositalarni ishlatish, dezinfeksiya mahsulotlaridan foydalanish kabilar tashkil etilgan. Bu holat Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutida o'zgacha ko'rinishda tashkil etilgan. Hammamizning xabarimiz bor, hozirgi kunda pandemiya davrida hammamiz bir martalik niqoblardan hamda dezinfeksiya vositalaridan foydalanib kelmoqdamiz. Ushbu tadbirlar bizning institutimizda ham keng joriy qilinmoqda. Hattoki bizning kirish qismimizda bitta xodim bitta dezinfeksiya ishini amalga oshiradi, ikkinchisi talabalarni isitmalarini o'lchaydi. Biz gidrolider jamoasi ham mana shu mas'uliyatli ishga o'zimizni hissamizni qo'shish maqsadida o'zimizni probotimizni ishlab chiqdik. Bu loyihamiz aqlli tarzda o'zi insonlarni qo'liga antiseptikni sepadi hamda uni tana haroratini quyidagi datchik orqali ham ko'rsatadi. Siz bu loyihani bir marta qo'lingizni uzatishingiz bilan u ishlaydi. Bizning robotimiz hozirgi kunda shu insonlarni shu yerda turmasdan pandemiya paytida o'zining sog'lig'ini ham asrash maqsadida 3 kishining vazifasini bitta shu robotimiz o'zi amalga oshira oladi. Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu robotning bir nechta vazifalari mavjud. Xo'sh, uning tarkibi, tuzilishi va ishlash mexanizmi qanday amalga oshiriladi? Bu haqda Gidrolider jamoasi a'zolari tushuntirib beradilar. Loyihamizni ishlash prinsipiga keladigan bo'lsak, siz biror bir binoga kirish uchun aytaylik, bir kishi siz tana haroratingizni o'lchash kerak, muqobil harorat bo'ladigan bo'lsa, keyin o'tib turib, qo'lingizni dezinfeksiyalashingiz kerak. Bunda ketadigan vaqtingiz 1 minutgacha ham ketib qolishi mumkin. Bu qurilmamizdan foydalaniladigan bo'lsa, bunda bor yo'g'i 5 sekund ichida birgina qo'l tutishingiz orqali tana haroratingizni ham o'lchab beradi. Qo'lingiz kelganini sezib turib, sizga dezinfeksiya vositasini sep beradi. Bu asosan Arduino dasturida yozib chiqilgan va u ultrasonik datchiklardan kelgan ma'lumot asosida nasoslarga va tana harorat o'lchagichlarga buyruq beradi. Ushbu yordamchi robotning sizga yaxshigina ko'magi tegadi desak ishonavering. Uning yanada mukammal bo'lishi uchun ko'plab tajribalar, izlanishlar olib borilmoqda. Ixtirochilar eng birinchi navbatda moliyaviy tarafdan qiynaladi. Biz u apparatlarimizni hech kim moliyalashtirmadi va uni ommalashtirish imkoni bo'lmadi bizda. Mana 2021-yilga kelib, institut rahbariyati tomonidan bu apparatlarimiz moliyalashtirildi va biz yangicha bir ko'rinishda olib chiqishga qaror qildik. Oddiy apparatni robot ko'rinishda ommaga tatbiq etmoqchi bo'ldik va mana shu robotlarni yasab chiqdik. Bu robotning eng asosiy vazifasi tana haroratini o'lchash va qo'lga antiseptik vositasini sepish va yoniga kelgan insonga ma'lum bir gaplarni gapirish, ya'ni ma'lumot berish. Bu ixtiromiz ortiqcha 3-ta ishchi kuchidan ozod etdi va endi biz kelajakdagi rejalarimiz bu robotni yanada takomillashtirish, ya'ni inson yoniga kelganda uni tanish qobiliyatiga ega qilish, yana undan tashqari ma'lum bir harakatga qarab o'zi harakatlanish. Ya'ni bunga sensor qo'shamiz, harakat datchiklarini qo'shamiz, insonni taniy olish qobiliyatiga ega bo'ladi. Va bunday robotlarni ko'paytiramiz va odamlar ko'p bo'lgan joylarga olib borib o'rnatib beramiz. Bu ham insonlar kayfiyatini ko'tara olish qobiliyatiga ega, undan tashqari ham haroratini o'lchaydi, ham antiseptik vositasini qo'lga sep qo'yadi. Insonlar o'zi qiziqib borib bundan foydalanadi. Biz o'shaning uchun ham aynan shu shaklni tanladik. Ushbu yoqimtoygina multfilm qahramonini eslatuvchi robotning yaratilganiga uncha ko'p vaqt bo'lmagan bo'lsa-da, anchagina muxlislar orttirib ulgurdi. Ixtirochi yoshlarimiz kelajakda robotni yanada mukammallashtirib, qo'shimcha funksiyalar kiritish niyatidalar.
Pilla mamlakatimizda yetishtiriladigan eng qimmatbaho mahsulotlardan biri hisoblanadi. U orqali kiyimlarimiz yaratiladi. Pilladan bir necha bosqichlardan o'tibgina tayyor kiyim-kechak paydo bo'ladi. Navbatdagi loyihamiz pillani yangicha usulda qayta ishlashga qaratilgan. Dunyoda 60 dan ortiq davlatlar pilla yetishtiradi. O'zbekiston esa Xitoy va Hindistondan keyin 3-chi o'rinda pilla yetishtirish bo'yicha asosiy o'rinni egallagan. Pillakarlar tomonidan yetishtirilgan pillalarni birinchi navbatda birlamchi qayta ishlash kerak. Chunki birlamchi qayta ishlanmasa, ichidagi tut ipaqurti, ya'ni g'umbagi pillani teshib chiqib ketish natijasida pilla sifatsiz holatga kelib qoladi. Shuning uchun bu bo'yicha respublikamiz va dunyo bo'yicha asosan issiq havo yordamida pillani jonsizlantirish ishlari amalga oshiriladi. Ushbu jonsizlantirish usulida pillaning ipchanligiga, ya'ni ipni yigirilish holatiga ta'sir ko'rsatadi. Bu issiq havo ta'sirida pillaning ipining jonsizlanishi va bilan bir qatorda pilla ipining yigirilishi sifati buziladi. Shuning uchun biz bu ishlarni, ya'ni pillakarlar tomonidan bo'layotgan muammolarni o'rganib, buni jonsizlantirish bo'yicha biz ushbu qurilmani ishlab chiqdik. Va bu bizning qurilmamiz o'ta yuqori chastotali elektromagnit maydon ta'sirida pillani g'umbagini jonsizlantiradi. Pilla g'umbagini jonsizlantirish bilan bir qatorda asosiy maqsadimiz pilladagi, ya'ni mana shu ipning saqlanib qolishi va ularning ipchanligining saqlanib qolishi hisoblanadi. Shuning uchun bu qurilmamizni ishlab chiqdik va o'ta yuqori chastotali elektromagnit maydon ta'sirida 30 sekund vaqt mobaynida pilla to'la jonsizlanadi va maxsus soyali quritish joylarida quritish mobaynida yana qo'shimcha ishlar amalga oshiriladi. Yosh ixtirochimiz Uralboy Xoliqnazarov tomonidan taqdim etilayotgan loyihaning amalga oshirilishi orqali pilladan sifatli tola olish ko'zda tutilgan. Shu bilan birga kam vaqt va energiya sarflab, ko'proq natijaga erishish maqsad qilib olingan. Amaldagi texnologiyalarda esa 2-3 soat vaqt mobaynida ko'proq vaqt bizning qurilmamizga qaraganda ko'proq vaqt talab qilganligi uchun amaldagi texnologiyalarning asosiy muammosi ham shundan iborat. Endi pillani jonsizlantirish usullari bo'yicha bir qancha usullar amalga oshirilgan. Bular bug' marilkasi yordamida, infraqizil nurlar yordamida, gamma nurlari yordamida, sovuq havo bilan jonsizlantirish usullari mavjud. Amaldagi texnologiyalardan ichida bularning ishlab chiqarish uchun asosan issiq havo ta'sirida jonsizlantirish keng qo'llanib kelmoqda. Asosan respublikamizda 80% dan oshig'i mana shu issiq havo yordamida, ya'ni SK 150 ta apparat yordamida jonsizlantiriladi. Bizning yangi ishlanmamiz esa ushbu texnologiyalarning ma'naviy eskirganligi va yillar mobaynida yangi texnologiyalarni kirib kelmaganligi uchun biz ushbu qurilmani tavsiya qilamiz. Ya'ni pillakorlarimiz va aynan mana shu pillani jonsizlantirish bo'yicha olib borilayotgan ilmiy xodimlarga ham buni biz tavsiya sifatida aytib o'tishimiz mumkin. Demak, pillamizni qayta ishlash uchun bu pillalar, demak, pillakorlar tomonidan yig'ishtirib olingandan keyin maxsus pillakorlar bu yerga yashiklarga, bunkerga olib kelib solinadi. Solingan pilla maxsus transportyor orqali 30 sekund vaqt mobaynida ishlov beriladi. 30 sekund vaqt mobaynida pilla to'la jonsizlanadi. Buning afzallik tomoni shundaki, pillalar ko'p vaqt turib qolmaydi. Pillalarning ko'p turib qolish natijasida ularning mana bu ustki tomonidagi pillalarning sariq holatga o'tib qolishi va ichidagi pillalarning yorilib ketish hisobiga yoki bo'lmasa ular pillalarni teshib chiqib ketish holati ko'p kuzatilganligi uchun bunday holatdagi pillalarni biz, demak, ishlab chiqarishga va sanoatga tavsiya qila olmaymiz. Shuning uchun biz imkon qadar bu pillalarni tezroq jonsizlantirishimiz kerak va ularning sifatini saqlab qolishimiz kerak bo'ladi. Yosh ixtirochimiz bu ish ustida izlanishlar olib bormoqda. Ishlanmaning hozir mavjud me'yorlarini yanada takomillashtirish niyatida. Kelajakda qishloq xo'jaligi sohasini yanada rivojlantirish borasida o'z hissasini qo'shishni rejalashtirgan. Qurilmamizning asosiy ishlash prinsipi, qurilmaning yashigi mavjud. Demak, bu ish yashig ichki tomonida joylashgan 3ta yuqori chastotali elektromagnit maydon tarqatuvchi magnetron joylashgan. Ushbu magnetronlar yordamida elektromagnit maydon to'lqin tarqatiladi va pillalarga ichidagi g'umbakning jonsizlanishiga ta'sir ko'rsatadi. Elektromagnit maydonining afzallik tomoni shundan iboratki, u dielektrik bo'lgan ustki tomondagi pillaning sifatiga ta'sir ko'rsatmasdan, u to'g'ridan to'g'ri ichidagi g'umbakning jonsizlanishiga ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun bu boshqa quritish
qurilmalariga qaraganda va jonsizlantirish qurilmalariga qaraganda afzallik tomoni ham shundan iborat. Qurilmamiz asosan umumiy quvvati 201 kilovatdan iborat bo'lib, asosan vaqt reles mobaynida magnetron 10 sekund vaqt mobaynida ishlaydi va 15 sekund dam olish hisobi, ya'ni o'chish hisobiga uzluksiz transportyordan pillalar jonsizlanib chiqib turaveradi. Pillani jonsizlantirish bo'yicha asosan issiq havo yordamida, yuqorida aytib o'tdim, pillani, demak, bug' yordamida, boshqa qurilmalar yordamida quritilgan va jonsizlantirilgan. Bundan tashqari yuqori chastotada elektromagnit maydon ta'sirida ham jonsizlantirilgan, lekin o'ta yuqori chastotali elektr maydon ta'sirida hali pillalarni jonsizlantirish bo'yicha hech qanday ishlar amalga oshirilmagan. Bu bizning birinchi ishimiz hisoblanadi va mana shu bo'yicha ishlab chiqarishga sinovdan o'tkazganmiz. Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida va mana shu yerda pillalarni to'la jonsizlantirish holatini pillakorlar tomonidan qo'llab-quvvatlangan. Olib borilgan izlanishlar natijasi o'laroq pillani bu kabi o'zgacha usulda qayta ishlash, undan esa sifatli tola olish orqali tayyorlangan sifatli mahsulotning yuzaga kelishini ta'minlash asosiy vazifa qilib belgilangan. Amaldagi texnologiyalarda dizel yoqilg'isi, elektr energiyasi, undan tashqari yoki tabiiy gaz va qurilmaning katta hajmini egallaganligi sababli juda katta energiya sarflanadi. Bizning texnologiyamiz bo'yicha qisqa muddatda va asosan pilla xonalarga kelish vaqtida kam boshida, demak, kam keladi va mavsum tugashi bilan oxirida yana kamayganini kuzatishimiz mumkin. Shunday holatlarda bu bizning uskunamiz eng qulay hisoblanadi. Bundan tashqari chekka qishloqlarda va pillakorlar tomonidan yetishtiriladigan asosan pillalar jonsizlantirish uchun maxsus o'sha tumandagi punktlarga olib kelish kerak bo'ladi. Lekin bu uskunamizni biz xohlagan joyda olib borib, o'sha elektr energiyasi mavjud bo'lgan joylarda to'la bemalol ishlatishimiz va jonsizlantirishimiz mumkin bo'ladi. Va bundan yana bitta kamchilik tomoni, pillalarni yig'ishtirib olingandan keyin pilla xonalarga kelish vaqtida pillalar ko'pchiligi o'sha tashqi kuchlar ta'sirida, ya'ni tebranishlar, ya'ni shu transportlarga yuklash natijasida ko'p pillalar ichki tomondan yorilish va ularning sifatini buzilishiga ta'sir ko'rsatadi. Bizning qurilmamiz esa o'sha joyning o'zida yig'ishtirib olingandan pillalarni jonsizlantirish orqali ushbu holatlarni biz saqlab qolishimiz mumkin. Ushbu qurilmamizning ustida yana ilmiy ishlar, qo'shimcha yangiliklar sifatida olishimiz mumkin. Demak, hozirgi vaqtda buni yarim quritish uchun 1 soat mobaynida 12 kg ishlov beriladi va jonsizlantirish uchun esa 60 kg ishlov beriladi. Ushbu texnologiyani yanada kengaytirib, uni, demak, ishlab chiqarishlarda bundan ko'proq hajmda ishlov berish imkoniyatini qilishimiz mumkin bo'ladi. Navbatdagi loyihamiz Smart Hydro deb nomlangan. Ya'ni aqlli suv tizimini tashkil etish bo'lib, suvga o'rnatilgan charxpalak yordamida bir nechta vazifalarni bajaruvchi kompleks qurilma yaratilgan. Keling, yaxshisi bu haqda loyihani taklif etayotgan yosh ixtirochimizdan bilib olamiz. Jarayonni ko'rsatib beraman. Mana ko'rib turganingizdek, uyimizni svetlar yonyapti va bundan tashqari mana bu yerda charxpalakning harakati hisobiga gidravlik nasoslarimiz ishga tushib, o'z navbatda gidravlik bosimni silindrga yig'yapti. Bundan tashqari yana bu kanalimizda suv oqib turgan paytda ichimlik suvi olish jarayoni ham o'z navbatda boradi. Charxpalak aylanishi hisobiga mexanik kuch orqali elektr toki olinadi. Tushayotgan suvdan bir paytning o'zida toza ichimlik suvi hamda dala yoki tomorqa uchun tomchilab sug'orish tizimi orqali suv beriladi. Ushbu Smart Hydro loyihamiz aholimizga elektr toki va ichimlik suvini yetkazib berishga qaratilgan loyiha hisoblanadi. Bundan tashqari ushbu loyihada biz tomchilab sug'orishning innovatsion yo'ldan foydalanganmiz. Bilamizki, ayrim joylarimizda, O'zbekiston hududining ayrim joylarida elektr toki va ichimlik suvi muammo hisoblanadi. Ushbu muammolarni biz bartaraf etish maqsadida ushbu loyihani ishlab chiqdik. Bunda bu loyihani bir tarafi borki, bu loyiha faqatgina doimiy oqim suvga ega bo'lgan kanallarda yoki suv omborlari yonida qo'llaniladi. Bunda charxpalak ko'rib turganingizdek asosiy vazifani bajaradi, ya'ni charxpalakning aylanish hisobiga vujudga keladigan mexanik kuch keyinchalik elektr tokiga o'tkazib beriladi va u o'z navbatida xalq orasida xonadonlar taqsimoti bo'yicha yetkazib beriladi. Bu elektr toki, bundan tashqari o'sha charxpalakning mexanik kuchidan
ushbu gidravlik nasoslarimiz ishga tushadi va katta silindrga gidravlik bosim yig'adi va keyinchalik shu gidravlik bosim yerlarni yer ekin maydonlarini tomchilab sug'orish uchun ishlatiladi. Va bu o'z navbatida ta'kidlash joizki, innovatsion, ya'ni arzon, ammo samarali bo'lgan tomchilab sug'orish yo'li hisoblanadi. Bundan tashqari biz alohida e'tiborni toza ichimlik suvi yaratishga, ishlab chiqishga qaratganmiz. Bunda charxpalakning har safar aylanishidan kelib tushadigan ichimlikka yaroqsiz bo'lgan suv 4 ta konteynerda bosqichma-bosqich tozalanadi. Birinchi konteynerda tezlashtirilgan aralashuv hodisasi ketadi. Ikkinchi konteynerimizda tinitish hodisasi olib boriladi va uchinchi konteynerimiz suvni filtrlashga qaratilgan va oxirgi bosqichda kimyoviy tozalash bosqichidan o'tadi suv. Bunda o'sha odam organizmi uchun zararli bo'lgan mikroorganizmlar va bakteriyalar o'z navbatida yo'q qilinadi va tayyor ichimlikka yaroqli bo'lgan suv mana bu maxsus konteynerlarimizga yig'iladi va o'z navbatida aholining ehtiyojiga ko'ra yetkazib beriladi. Bugungi kunda suvga bo'lgan ehtiyoj butun dunyoda ortib bormoqda. Suv resurslaridan oqilona foydalanish, uni behudaga sarflamaslik dolzarb masalalardan biri bo'lib turibdi. Shunday ekan, bu kabi loyihalarning hayotga tatbiq etilishi orqali yaxshi natijalarga erishiladi. Bu bir nechta ishni ushbu loyihamizning o'zi bajara oladi. Birinchi o'rinda suv harakati hisobiga yuzaga keladigan charxpalakning mexanik kuchidan elektr toki olinadi. Bu juda ham sof energiya hisoblanadi. Bunda hech qanaqa sun'iy kuch ta'sir etmaydi va ikkinchi qiladigan ishimiz bu tomchilab sug'orishni innovatsion yo'li olib boriladi. Ya'ni bu o'shanda yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, charxpalakning mexanik kuchidan gidravlik bosim yuzaga keladi va u o'z navbatida suvni tomchilab sug'orishga yo'l ochib beradi. Va bundan tashqari qo'shimcha sifatida ichimlik toza ichimlikka yaroqli bo'lgan suvni ham ushbu charxpalakdan tushayotgan suv hisobiga olishimiz mumkin bo'ladi. Shunda uchta ishni bir varakayiga bajarish mumkin bo'ladi. Bu loyihamizning eng katta afzallik tomoni shunday iboratki, juda ham kam mablag' sarflagan holatda juda ham katta energiyaga ega bo'lishimiz mumkin va bundan tashqari u energiyani bir qismi o'sha foydalanilmay qolayotgan taqdirda ham biz qolgan qismidan samarali foydalanyapmiz. Yana bir loyihamiz chorvachilikka oid, ya'ni chorvachilik obyektini avtomatik ravishda tozalashdan iborat. Buning o'ziga xos bir nechta qulayliklari mavjud. U yordamida siz bir paytning o'zida bir nechta ish bilan mashg'ul bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Bu qurilmamiz chorvachilik komplekslarida chorva mollari go'ngini tozalovchi transportyorni avtomatik tarzda ishlatib beradi bizga. Bunda biz vaqt relaylardan foydalandik hamda magnit ishga tushirgichlarni qo'llab o'sha transportyorni o'zingiz istagan vaqtda boshqarishingiz mumkin. Misol uchun aytaylik, biroq 2 soat mobaynida o'zingizda chorva mollaringiz nima deydi, nimasidan kelib chiqqan holda xohlagan vaqtingizga to'g'irlashingiz mumkin. Chorvachilikda go'ngni tozalovchi transportyorni avtomatik ishga tushirib beradi bu sxemamiz. Avtomatik boshqarishga o'sha bizga yordam beradi. Bunda mana ikkita vaqt relaysdan foydalanganmiz. Vaqt relayini o'zingiz istagan vaqtga qo'yishingiz mumkin. Misol uchun 2 soatga qo'ysangiz, o'sha har 2 soatda o'zi avtomatik tozalab turadi. O'sha narsani bizga boshqarib beradi. Va ikkita magnit yurg'izgichdan foydalanganmiz mana himoya vositasida ikkita avtomat push stop knopkali orqali yasadik. Avval ham shunga o'xshash qurilmalar mavjud bo'lgan, ammo bu qurilmaning ulardan farqli, afzal jihatlari bor. Uning ishlash prinsipi haqida Sardor Nuraliyevning o'zlaridan eshitamiz. Avval bu narsa sir emas bo'lgan, lekin buni avtomatik tarzda tozalash bo'lmagan. Biz o'sha sxemani tuzib chiqdik. Ya'ni transportyorlar avval ham bo'lgan, lekin uni biror bir vaqtda o'zingiz aytaylik qo'yib tozalashni imkoniyati bo'lmagan. O'zingiz masalan push stop knopkalar orqali bosib yana biror bir ishga yo yumushga ketganingizda o'shani tozalash imkoniyati bo'lmagan. Bunda esa o'zingiz xohlagan vaqtingizga qo'yib o'sha narsani avtomatik tarzda boshqaradi. Xohlagan vaqtingizga rejalashtirishingiz mumkin. Afzallik tomoni bu o'sha elektr energiyani tejashingizga ham yordam beradi. Sababi har doim ishlamaydi. Kerakli vaqtda o'zingiz qo'ygan vaqtingizda ishlaydi va yana o'zi avtomatik o'chadi. Bu uskunamizga kelajakda o'lchov priborlarini o'rnatib, ya'ni qancha o'sha kuchlanish yo yomstok kuchi ketayotganini nazorat qiladigan qurilmalarni qo'ymoqchimiz va buni
elektr dvigatellari, hatto ki mana quvvatini, ish rejimlari, qanaqa masalan yuklanishda ishlayotganini tekshiruvchi va ko'rsatuvchi qurilmalar qo'yish niyatim bor. Dilda ishtiyoq bo'lsa, barchasi risoladagidek ketishiga shubha yo'q. Yoshlarimiz bugun ilm olish, o'rganish, tajriba oshirishda, qolaversa, yuksak cho'qqilar sari intilishda davom etmoqda. Kelajakda yurtimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shish ularning ezgu maqsadlaridan biriga aylangan.